Assalomu alaykum, hurmatli turizm va sport vaziri Xalq Abduhakimov hamda boks federatsiyasi direktori Sakin Jettiboyev. Sakin Jettiboyev, prezidentimiz qarori bilan chekka-chekka qishloqlarda bolalar sport rivojlantirishga iqtidorli sportchilar olib kelyapti. Lekin qani bu haqiqat? Qo'lni Andijonni boksini sindirishyapti. 6 ta bo'ldi shular. Ana ayba hakami Sobir Hakimov qo'lni bo'ylarimiz 3-0 raqamga beryapti. Jurilar ham o'z joyida 10 raqam berishyapti. Sakin Jettiboyev, O'zbekiston boks qanaqa rivojlanadi bunaqa? Sobir aka, Andijon viloyati bokschilar chiqqanda ko'rmaysizmi yo yomon ko'rasizmi? Qonni o'shaqa beryapsizmi noto'g'rimi? Aka, videoda basga qarab o'tirganlar, undan oldin 50 kiloli bo'yda ham siz shuna qilgansiz. Xafa bo'lmang, premyer chiqamiz aka biz. Vijdoni bo'lar. Qolgan sudyalar chesin beryapti aka, nima qilib ko'ryapti? Yo bir tilis qisir joyi bormidi? Yo'qmidi? Nechinchi chagan aka? Bu bitta zapskani ko'rib qo'ydi, video olib qo'ydi. Juri birov bergan. Nima bo'lyapti? Birov bergan juri. Nima? Sobir aka, bo'yni qaraganda Sobir aka, bir kuni qarab qoldim, nima deb tushib qoldi. Telefonidan o'tibdi, o'tibdi, qarab o'tibdi Sobir aka. Ey aka, ey. Bir raund yutganda ham rozi edim. Bir raund. Sen nima qilyapsizlar bu musobaqani? O'zbekiston chempioni birinchi kun tashagan bolalarni yevormanglar, buni nima qilib turibsiz? Shundan yutdi, nima qilyapsizlar? Qanday yutgan bo'lishlar? Qanday bo'lish kerak? Yig'lab, qaytangiz, yuramiz. Bu kishidan bo'ldi.